Ah, mikrofonu ya bak koy ses asana. Çok. İyi nazarlan çakır Çakram. vurayım. Nazar dizi bitti çakırasız. Birbirlikisine eşitçilik istemez. Şuna bakalım. Test olsun. Hamile net var aslan. Ota nazarı Nur Bey. Assalamu alaikum. Ota nazarı Nur Bey. Hattu yapar yine namzat konaklı namzat ota nazarı Nur Bey'den. Siz kaç lavazım ge surbat otuvat kendinizi bilersiniz. Kaç lavazım eken? Lavazım ge surbat değil lan kendinize. Bakın sen ne lan kendinize. Alarız bunu. Teknoparkları, inovasyon infratuzumları böyle için. Buxoro viloyatida hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasida innovatsion infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassis. Boshqarma o'sha Buxoro boshqarma boshlig'i Naimov Azamat vazirlikdan Texnoparkdan boshqarmasi Texnoparkdan rivojlantirish boshqarmasi Karimov Xo'jaakbar kadrlar bo'limi boshlig'i Hojimatova Indira i yuridik bo'limini yurisconsulti Inoyatov Behruz suhbat qilamiz. O'zingizni qisqa tanishtirib, qisqa ma'lumot o'zingizga berib, ayni shu vakansiyani nima uchun tanlaganingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz. Ben Otanazan Nur Bey, Buxoro viloyatida ve Buxoro shahrida istiqomat qilaman. Bu kasbni tanlashimdan maqsadim kadastr yo'nalishida o'qiganman. Qayerda ishlagansiz? Arxitekturada ishlaganman. Glavniy injener bo'lib, keyin esa qurilish boshqarmasi qurilish firması da işle gelmen direktör böyle. Abi innovasyon infratuzilme digende ne? Ben tüm eserke organ değil mi? Sağ olun, kayıt arsayız. İnovasyon infratuzilme digende ne? Ben tüm deyiz, organ değil mi şu mesela? Teknoparkla ne meyken? Ya bakın infratuzilme digende teknoparkla şu yoshlarni g'oyaga ega g'oyasi bor yoshlarni shu bir joyga jamlab o'shalarni o'sha loyihalarni saqlashga yordam berishni aytiladi. Hop, Buxoroda texnoparklar bormi Buxoro viloyatida? Yo'q, Buxoroda ana endi qurilyapti. Universitet, Buxoro davlat universitetini qo'shida yani texnopark qurilyapti. Hop, endi o'zi bir qurilishdan xabaringiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? Shu tizimda yurgan ekansiz. Qaysi tartib asosida qurilishlar hozir amalga oshirilyapti? Mana hozir yaqinda chiqdi-ku prezident qarori. Qurilish. Mana investga bor-ku, investga. Tasdiqlanadigan. Hop, shuni asosida quriladigan bitta obyekt bor, Innotexnoparki. Shuni tartibi chiqqanda investgani hisobidan quriladigan o'sha ijtimoiy sohaga oid obyektlarni qurilish tartibi ishlab chiqilgan. Shu tartibdan xabaringiz bormi? Bor. Qurilish tartibi birinchi shu o'sha joyga lot ajratilgan. Xabarni bilish bo'yicha lot ajratilgan, o'sha lot bo'yicha proyekt hujjatlar taqdimlanib, keyin qurilish ishlari olib borilyapti, ekspertizadan o'tkazilgandan keyin. Hop, nechta ekspertizadan o'tadi? Birinchi Buxoro o'zimizdan ekspertizadan o'tadi, Buxoro davlat ekspertizasidan, keyin esa NAPUdan o'tadi Toshkentda. Hop, keyin quruvchini tenderi qancha turadi, qancha vaqt tenderga qo'yiladi? Tenderga 14 kun mobaynida tenderda o'ynaladi. 14. 2 hafta. To'g'rimi? Hop, keyingi savolim. Sizda mana Crown Comfort mas'uliyati cheklangan jamiyatda direktor bo'lib ishlagan ekansiz. Shuna.
Hali ham Hali ishlayapsiz, ishlayapti. to'g'rimi? Yo'q, arizamni o'zgargan o'rga endi yaqinda o'rnimga boshqa odamni olib, mana ishdan bo'shataman. Keyin qarang, mana bu obyektiv kezida bo'linma mavjud emasda deb yozib qo'ygansiz. Ya Nimaga? bu shakllantirish, O'z sistema shakli shakllantirish. shunaqami? Agar bo'limni yozmasa, qanday beradi sistema? Hop, endi qarang, Crown Comfort MCJ, u частный firma, to'g'rimi? Ha. Buni misol uchun bir siz zamonaviy kompyuter olib kelib, siz tasavvur qiling, siz o'sha yerda direktorsiz, zamonaviy asbob-uskunalar olib keldingiz i xizmat ko'rsatishni boshladingizda, shuni asosida siz buni mana shu MCJ'ni innovatsion infratuzilma hisobiga kirita olasizmi yoki yo'qmi? Kirita olaman. Nimaga? Startup bo'yicha mesela boshqa davlatlarda bo'layotgan o'zimizda yo'q texnikalarni olib kelib ishlatsam bo'ladi qurilishga oid texnikalar. Endi qurilish firma bo'lgani uchun. Mesela bizga qurilish firmalari mesela Germaniyada yaxshi rivojlangan, keyin Turkiyada yaxshi rivojlangan qurilish obyektlari o'shalardan borib ko'rib olib kelsak bo'ladi. Yoki o'zimizda ham shu narsani tashkil qilsak bo'ladi. Boshqa katta qurilish kompaniyalari negizida shunaqa laboratoriyalarni Bo'ldi, yoki tushunarli, rahmat. Nurbek, Innovatsiya rivojlanish vazirligi faoliyati bilan tanishib chiqdingizmi? Innovatsiya deganda o'zingizni so'zlaringiz bilan misol tariqasida gapirib o'tsangiz innovatsiya tushunchasini. Innovatsiya degan shu yangi bir g'oyani, yangi bir biznes planni ticoratlaştırıp va ishlab chiqarib iyi bozorga taqdim etish, qisqa qilib aytganda ilmni pulga aylantirish deb tushunaman. Hop, faoliyat bilan tanishib chiqdingizmi? Uchta asosiy yo'nalish aytasizmi Innovatsiya rivojlanish vazirligida? Uchta asosiy yo'nalishi texnoparklar, innotexnoparklar, ikkinchisi milliy ofislar. Yo'nalish deyapti, yo'nalish deyapti. Obyektlar emas. Faoliyat yo'nalish. Faoliyatni yo'nalishi grantlar ajratiladi faoliyatni yo'nalishida. Demak, ilmiy sohaga boshqa kamarlar yana. Keyin esa yangi loyihalarni mesela texnika kerakmi, boshqa narsalar kerakmi, o'shalarga mesela olib kelishga, boshqa narsa qilishga yordam beriladi. Keyin yana bir narsa ilmiy asosi bo'lgan nimalarni ilmiy asosga ega bo'lgan joylarni Hozir esa meni rasmiy saytini aytvorasizmi? Qanaqa ekan? innovatsiya.uz. Yo'q. Azamat savollaringiz bormi? Mininnovatsiya.uz. Mininnovation.uz. Innovation. Azamat savolingiz bormi o'zingizda? O'zi vazirlik qanaqa loyihalarni moliyalashtiradi? Vazirlik startup loyihalarini moliyalashtiradi. Keyin esa g'oyaga ega bo'lgan, asosga ega bo'lgan, nazariyaga ega bo'lgan loyihalarni moliyalashtiradi. Keyin esa O'zbekistonda bo'lmagan yangi turdagi loyihalarni. Assalomu Assalomu alaykum. Mana bu 2022 yilda tasdiqlangan 2022-2026 yillar yangi O'zbekiston shu strategiyasini bilan tanishdingizmi? Shu asosiy prinsiplar nimalardan iborat ekan shu Milliy ofislarni aytibsizmi? strategiya strategiyamiz. Yangi O'zbekiston. Asosiy prinsiplar bor-da, shu 4 yilda mo'ljallangan, shu 5 yilda mo'ljallangan strategiyamiz. Hozir Inson qadrini ulug'lash, masalan. inson qadrini insonlarni ilmiy darajalarini baland qilish ikkinchisi Xo'p, ilm fan
ilm fanini o'sha ishlab chiqarishga integratsiya qilish deganda nimani tushunasiz? Tijoratlashtirishni tushunaman. Tijoratlashtirish ilm fanini uch xil tijoratlashtirish bo'ladi o'zi. Birinchi xil tijoratlashtirish o'sha qandaydir loyihani Nurbek, suhbat uchun rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat. Azamat, keyingi nomzodni chaqirsiz. Azamat. Yaxshi nomzodni qo'yamiz. Ko'rishib turibdi. Endi boshlaymiz. Tak, familiyasi nomzodni. Salom Ganip Azaman. Tamam. Qaysi lavozimga suhbat o'tkazganingizni xabaringiz bor-a? Ha, to'g'ri. Qaysi ekan, aytvoring? Nima? Yetakchi mutaxassis. Qaysi yo'nalish bo'yicha? Innovatsion infratuzilma bo'yicha yetakchi mutaxassis. Vazirlikning faoliyati bilan tanishdingizmi? Tanıştım, yok çıktım kararlandım. Asası yönelişi etvarin, inovasyonu, nevadır uzun sözler izin düşünüşüzü, musol tarafası yaptı. İnovasyonu da bu, şu öz başını, şu ilim fanındaki ilim yutuklarda ege bölümden şu real sektörde cori etiş, şunu pul gaylantırıcı. Şu bana da İnovatsiya deganda nima tushunasiz? İnovatsiya deganda nima tushunasiz? İnovatsiya. İnovatsiya deganda nima tushunasiz? İnovatsiya deganda-mi? Shu innovatsiya o'sha yangi, aytaman, o'z yangi g'oyani shu qanday deyman? Misol qiling, mana hayotiy bitta misol qilib. Misol qilib. Misol qilib, innovatsiyaga shu shu yangi shu o'zaro to'lovlar texnoparklar innovatsiyaga shu nimalar to'lov qilish nima bo'lyapti, nimalar IT yo'nalishi innovatsiyaga to'lov keladigan misol bo'ladi. Yo'nalish so'ramayman, hozir innovatsiyani shunchasini bering. O'zingiz qanaqa tushunasiz? Innovatsiya degani nima? Chunki innovatsion rivojlanish vazirligi Buxoro viloyatida hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis bo'lib, o'zingiz nomzodingizni qo'yib olasiz shu lavozimga. Oldindan tanishi shu vazirlik nima mashg'ulanadi, qilib tayyorgarchilik ko'rdingizmi? Birinchi savol sразу shundan qilinadi. Innovatsiya o'zi nima degani ekan? Hozir obyektivkada ko'ryapman, investitsiya vazirligida ishlagan ekansiz. Hozirgi kunda ishlaysizmi? Yo'q, hozirda ishlamayman. Bo'shayapsiz. Nima sababdan bo'shadingiz? Tadbirkorlikka o'tmoqchi edik, tadbirkorlik bo'shadi, keyin shu bilan yana qayta davlat ishiga o'tmoqchi edim. Investitsiya vazirligida ham hududiy boshqarmada ishlash katta maktabda. O'sha yerdan bir 5 yil ishladik. Savolim. Nima ish qilgan sot? Nima ish qilgan sot? Bo'sh mutaxassis edim. Nima ish qilgan sot? Nima javob berilgan? Vazifalaringiz nimadan iborat bo'lgan? Shu dasturlar bilan shug'ullanganmiz. O'sha loyihalarni shu kredit olishiga qo'llab toplash, keyin o'sha amalga oshgancha bizlar shu nima qilib yurganda mantoni qilib joyga chiqib o'rganib. Buxoroda innovatsion infratuzilmalar bor ekanmi, bormi aka? Nima? Buxoro viloyatida innovatsion infratuzilmalar mavjudmi hozirgi kunda? Infratuzilmalar mavjud. Bu innovatsion infratuzilmalar bu yoshlar markazi, yana bu hozir qurilayotgan yoshlar texnoparki, bu ilmiy tadqiqot nimasi bor, institut bor. Yana innovatsion nimalar, markazlar,
Bu taraflar. Kuruluştan o'zi xabaringiz bormi? Qurilish tartibidan o'zi. Qurilish tartibidan imlo qaysi sohasida? Shu mana hozir yoshlar texnoparki quriladigan o'zi aytdi. Qurilish tartiblari to'g'risida nima ishlar bo'ladi? Investitsiya deydi. Endi hozir mana bizda hozirgi davrda mana yoshlar texnopark quriladi. Endi mana boshlanish arafasida turibdi. O'sha o'zini har bitta etaplari bordi, o'rnatilgan tartiblari bor. Siz mana ishga qabul qilinsangiz, birinchi o'rinda shu narsa bilan shug'ullanishingiz to'g'ri keladi. O'sha injiniring kompaniya bormi, hokimiyat bormi, u qurilish bitgandan keyin gazim bor, uni qabul qilish. Gazni apazasi bo'ladi, aksiyator, aktuarni qilasiz, kadastr nimalarni o'lchab, bularni xabarim bor. Ha, shularni so'rayapmanda aka. Savolingizni noto'g'ri tushunmadim, savol qildim. Assalomu alaykum. Ana investitsiya sohasida ishlaganing kani, investitsiya faoliyat to'g'risida qonun bor-da. Mana shu qonunda asosiy tushunchalardan biri reinvestitsiya degan narsani aytasiz. Reinvestitsiyaga nimalar kiradi? Bu klassika tushuntirsam, mana bir xorijdan kelgan, masalan, P, to'g'ri xorij investor kelib, shu muqobilatidan bizning hududda shu bitta obyekt turib investitsiya kirgizgan paytda, например, 1-2 yil o'tib, uni kengaytirish maqsadida yana kengaytirib, yana o'shanga investitsiya kiritsa, o'sha qo'shimcha investitsiya kiritsa, reinvestitsiya deyiladi. Texnologiya transferi degani nima tushunasiz? Texnologiya transferi. Buxoro viloyatida qaysi tuman innovatsion tuman ekan? Buxoroda innovatsion tumanlardan biri bittasi Romi Tank tumani, yana ikkinchisi bor Qizilqum tumanida hozir bo'lyapti. Innovatsion tumanlar. Rahmat. Yoshlar texnoparki deganda nimani tushunasiz? Asosiy vazifasi nima? Nima ishlarga javob beradi? Yoshlar texnoparki bu, например, yosh talabalarni o'z g'oyasini amalga oshirishga, mo'llashtirishga, qo'llab-quvvatlashga bir qanaqadir yo'nalish berishi deb o'ylayman. Nima fikrlaringiz bor shuni rivojlantirishga, yoshlarni jalb qilishga nima ishlar qilsa bo'ladi? Yoshlar javob qilishga shu oliy ta'lim muassasalaridan borib bunday ilg'orni salohiyati ilmfanga chaqirib yigitlarni olib bormay o'sha innovatsiyaga taratib yo'naltirsa bo'ladi deb o'ylayman. O'sha nimalarga o'sha qurilayotgan texnoparklarga bu yoshlar nimalarga akademiyalar qilyapti o'shalarga bir yo'naltirib o'shalarga yordam qilish deb o'ylayman. Yaxshi bo'ladi. Qaysi xorijiy tillarni bilasiz? Davlat? Qaysi xorijiy tillarni bilasiz? Rus tilini bilaman, ingliz tilini bilaman, yaxshi emas, o'rtacha. Demak. Ya'ni rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Bizlar. Keyingi nomzod azaman. Olchaqman. Keldimi Azamat, qani nomzodingiz? Yo'q, hali kelmabdi-ku, o'z telefon qilib javob aytamiz.
İzlapa. Yok, kilo maskenle taze bu koptu kışloka bordum bormayman dedi. Ben bu da ogohlantırılınca çakırıldı. Kine Toşkent'den gelen o kim atkası kıldı? Da, o kişi at kastıldı. Ta, zokrak edeyim oğlum. Şu at kastıldı. Ne doğru okuyken eken vakansiyonu. Bazılıkta da böyle eken. Vakansiyon. At Cömert. kastıldı. Araş Ömer. Rahmat Mahmut, suhbatımızı tügedi. Atı geçti, namaz oldu geldi. Duruyor.